Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Ashraf Hakimi tibbiy ko'rikdan o'tish uchun Italiyaga yetib keldi. Huquqiy jihatdan Realga tegishli bo'lib, so'nggi 2 mavsumda Dortmundning Borussiya klubi safida o'tkazgan Ashraf Hakimi bugun seshanba kuni ertalab Milan shahriga yetib keldi. Bu haqda italiyalik taniqli jurnalist va insider Alessandro De Frice xabar bermoqda. Manbani yozsa, Hakimi Inter bilan kelishuvga erishgan va Milanga tibbiy ko'rikdan o'tish uchun yetib kelgan. 21 yoshli futbolchi tez orada ko'rikdan o'tkazish Inter bilan shartnoma imzolaydi. Oldinroq Marokashlik hujumkor himoyachi uchun Inter Realga 40 million euro transfer puli to'lash haqida kelishuvga erishgani xabar qilingandi. Ma'lumot uchun Ashraf Hakimi Bundesliga'ning yakunlangan mavsumida 32 ta o'yinda maydonga tushib 5 ta gol va 10 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Atletico Cavani transferdan voz kechdi. Paris Saint-Germain hujumchisi Edinson Cavani yozgi transfer oynasida Atletico safiga o'tmaydi deya xabar bermoqda AS nashri. Manbani yoshi Madrid klubi futbolchi bilan o'tkazilgan muzokaralardan keyin 33 yoshli hujumchi transferdan batamom voz kechgan. Matraschilar Uruguaylik forvarding talablarini juda yuqori deya rad etishgan va shundan keyin boshqa muzokaraga kirishmagan. Qayd etilishicha, hozirgi kelib futbolchi bilan muzokaralarni faol o'tkazayotgan klub Rimning Roma jamoasi bo'lmoqda. Yozgi transfer onasi Cavani'ning erkin agent sifatida yana A-seriyaga qaytish ehtimoli yuqori. Oldinroq Chelsea Cavani bilan muzokaralarni to'xtatgani haqida xabar berilgan bo'lsa, Inter ham Edinson so'rayotgan shartlar va katta maosh sababli 33 yoshli hujumchini taklif etish fikridan qaytgan. CTM Barsa futbolchilari bilan munosabat yomonlashgani haqidagi gaplarga izoh berdi. Barcelona bosh murabbiy Kike Setien klubda va futbolchilar o'rtasida mojaro kelib chiqqan haqidagi gap-so'zlarga javob berdi. Futbolchilar bilan munosabatlarimiz yaxshi. To'g'ri, ma'lum vaziyatlar, qarashlar masalasida fikrimiz bir joydan chiqmasligi mumkin. Biroq bu haqda gapirib o'tirish shart emas. Aslida hayotda bo'lgani kabi futbolda ham tushunmovchiliklar, qarama-qarshiliklar odatiy holdir. Bu har doim bo'lgan. Xarakter jihatdan o'zim ham namunali futbolchi emasdim. Shunga qaramay jamoa bilan fikrimiz bir joydan chiqishiga hammani ishontira olishimiz kerak. Buni oddiy hol sifatida qabul qilaman, futbolchilar bilan do'stona munosabatdamiz. Bunday xabarlarga e'tibor bermayman, deydi Barcelona bosh murabbiyi Marca muxbiri bilan suhbatda. Oldinroq Celta bilan o'yindan keyin Barsa futbolchilari va Setien o'rtasida mojaro yuz bergani haqida xabar berilgandi. Futbolchilar murabbiyning taktik qarorlaridan norozi bo'lishgan. Messi o'yin davomida Setienning yordamchi ko'rsatmasini namoyishkorona rad etgandi. Ma'lumot uchun, Barcelona La Liga 32 turdan keyin 69 ochko bilan 2 o'rinda bormoqda. Cristiano Ronaldo imijini o'zgartirdi. Turinning Juventus klubining Portugaliyalik hujumchisi Cristiano Ronaldo o'z imijini o'zgartirdi. 35 yoshli forward ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda yangi soch turmagini ko'rsatgan. Suratda u jamoadoshi Juan Cuadrado bilan rasmga tushib, yangi ko'rinishim haqida qanday fikrdasiz? Ukamnikiga o'xshashmi, deya izoh qoldirgan. Sizcha, siz qanday fikrdasiz? Izohlarda yozib qoldiring. PSJ Kurzava bilan yangi shartnoma imzoladi. Paris Saint-Germain klubi himoyachi Levin Kurzava bilan hamkorlikni uzaytirdi. 27 yoshli futbolchi bilan 2024 yilgacha mo'ljallangan yangi shartnoma imzolandi. Fransiya chempionatining yakunlangan mavsumida futbolchi PSJ tarkibida 14 o'yinda maydonga tushib, 1 gol urgan va shuncha golga uzatma bergan. Kurzava 2015 yildan beri PSJ tarkibida to'p tepyapti. Avvalroq uning xizmatiga Barcelona, Liverpool va Juventus klublari qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Xavi Barcelonani boshqarishga tayyorlanyapman. Qatarning Al-Sadd klubi bosh murabbiyi Xavi Hernandez Barcelonani boshqarish niyati borligini ma'lum qildi. Mening katta orzuim Barcelona bosh murabbiyiga aylanish. Men klubda barchasini noldan tashkil etish imkoniyatiga ega bo'lishni va muvaffaqiyatlarga erishishni istayman. Men va mening murabbiylar shtabim bu ishga tayyorlanyapmiz. Barselonada futbol qarorlarini qabul qilishni istashimda ko'p marta takrorlaganman. Prezidentlik saylovidan keyin klubga qaytish ideal bo'lardi. Yanvar oyida Barselona menga taklif bilan chiqdi, ammo o'shanda vaqt ham sharoit ham menga to'g'ri kelmasdi. Umid qilaman, ular yana bir marta meni jamoaga taklif qilishadi, dedi Xavi. Xavi 1998-2015 yillarda Barselona sharafini himoya qilgan.
u klub safida jami 765 ta o'yinda maydonga tushib, 85 ta gol urgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.